Assalomu alaykum, efirda navbatchilik qismi ko'rsatuvi dasturimiz davomida sodir etilgan jinoyatlar haqida batafsil ma'lumot beramiz. Bir oy davomida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan giyohvandlik va psixotrop dori vositalarining tarqalishiga qarshi tezkor tadbirlar o'tkazildi. Mavzu yuzasidan briefing bilan tanishamiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar va poytaxtimiz mehmonlari. Toshkent shahri hududida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish hamda unga chek qo'yish yoshlar orasida ushbu illatning keng tarqalishini oldini olish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent shahar boshqarmasi, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Toshkent shahar boshqarmasi hamda shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda joriy yilning 20-sentyabrdan 20-oktyabr kuniga qadar giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish oyligi o'tkazildi. Mazkur oylik doirasida tadbirga jalb qilingan xodimlar ikki bosqichda xizmat olib borishdi. Tadbir davomida tashkil etilgan guruhlar tomonidan jami 767 ta giyohvandlik moddalari va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasi bilan bog'liq holatlar aniqlandi. Xususan, tadbir davomida aniqlangan holatlar yuzasidan jami 516 nafar shaxslarga nisbatan 513 ta jinoyat ishlari qo'zg'atildi hamda 201 ta holatda ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirildi. 53 ta holatlar bo'yicha tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom etmoqda. Jami 58 kg 824.4 gram noqonuniy giyohvandlik moddalari va 9186 ta kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Misol uchun, joriy yilning 26-sentyabr kuni o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1991 yilda tug'ilgan va 1995 yilda tug'ilgan fuqarolarning yashash manzili ko'zdan kechirilganda sintetik giyohvandlik vositalarini tayyorlash uchun narko laboratoriya tashkil etganligi aniqlandi. Mazkur laboratoriyani ko'zdan kechirish davomida 6 kg 470-115 gram giyohvand moddalar hamda 345 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari hamda 3 dona elektron tarozi tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Bundan tashqari, shahar hududida ijtimoiy tarmoqlar orqali sintetik narkotiklarning savdosi bilan shug'ullanuvchi internet do'konlari, ularning administratori va operatorlari, kladmenlar va zakladchiklarni aniqlash va faoliyatiga chek qo'yish maqsadida bir qator tezkor qidiruv tadbirlari olib borildi. Tadbir davomida 306 ta giyohvand vositalarni yashirish yo'li bilan tarqatish, zakladchik bilan shug'ullanuvchi holatlar aniqlandi. Hamda 20 kg 90-192 gram noqonuniy giyohvandlik moddalari, 327 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari daliliy ashyo sifatida rasmiylashtirib olindi. Misol uchun, joriy yilning 4-oktyabr kuni Mirobod, Chilonzor tumanlari va Toshkent viloyatining Toshkent tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1999 yilda tug'ilgan fuqaro sintetik giyohvandlik vositalarini sintez yo'li bilan tayyorlashi ma'lum bo'ldi. Uning yashash xonadonida 4 kg va ijaraga olgan Yashnobod tumanidagi xonadonida 5 kg sintetik giyohvandlik vositalari va qo'shimcha kimyoviy vositalar aniqlanib, ashyoviy dalillar tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Taxminiy chakana narxi 3 milliard 600 million so'mga teng bo'lgan 9 kg sintetik giyohvandlik vositalari noqonuniy muomaladan olindi. Shu bilan birga, giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan shug'ullanuvchi internet do'konlarining reklamasi aks etgan 597 ta narkograffitilar aniqlanib, barchasi bartaraf etildi. Giyohvand moddalar hamda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga ruju qo'ygan 248 nafar shaxslar majburiy tartibda va 404 nafar shaxslar ixtiyoriy ravishda davolanishga yotqizildi. Bundan tashqari, tadbir davomida aholi, ayniqsa yoshlar orasida giyohvand moddalar va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish maqsadida ta'lim muassasalari va jamoat joylarida aholi bilan 70 mingga yaqin keng qamrovli profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. E'tiboringiz uchun rahmat.
Tezkor tadbirda ashyoviy dalil sifatida olingan giyohvandlik vositalari jami og'irligi 1 kilogram 849 gramga teng bo'lgan ushbu zahri qotilning umumiy narxi 1 milliard 900 million so'mga teng ekanligi ma'lum bo'ldi. Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, jinoyat qidiruv bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Chilonzor tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1988-yilda tug'ilgan Saidovning xonadoni ko'zdan kechirildi. Bu jarayonda katta miqdorda sintetik giyohvandlik vositalari, 2 dona elektron tarozi hamda giyohvandlik moddalarini qismlarga ajratish, qadoqlash va iste'mol qilishda foydalaniladigan turli moslama va buyumlar borligi aniqlandi. Ashyoviy dalillar xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Ushbu shaxs qo'lga olingan vaqtida uning yonida 7 ta o'ramda bo'lgan giyohvandlik vositalari aniqlandi. Xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Shundan so'ng uning vaqtincha yashash manziliga kirib, xonadon ko'zdan kechirilgan vaqtda 212 ta oq kukunsimon moddalar, paket ichida 117 ta qora izolentaga qadoqlangan giyohvandlik vositalar va DLM-da sarg'ishsimon, toshsimon modda borligi aniqlandi. Undan tashqari 2 elektron tarozi va boshqa shu jinoyat ishiga aloqador bo'lgan ashyoviy dalillar olindi. Bu ishni qilishimga sabab o'zi Adnex bet o'ynab qarzga kirib qolganman. 40 million qarzimni yopish uchun shu zakratchilikka rozi bo'lganman. Hech kimga bu yo'lga kirishni tavsiya qilmayman. Avvalambor Adnex bet o'ynamaslikni, Forex bunaqa narsalarni umuman o'ynamaslikni men sizlarga tavsiya aytaman. Qilgan ishimdan afsusdaman. Bu ishni oxiri bo'ydi. İkide yol ya kamalasız ya ailenizde taktik bölüşü en yaman dersek. Halkımızdan, hamalarınızdan uzun sorayım hakkı genişimden, pişeymandan. Başka bu yolu kayıtıp kırmayayım. İltimas kurup geçirmişler sorayım. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining ekspertiza xulosasiga ko'ra olingan moddalar turli ko'rinishdagi sintetik giyohvandlik vositalari bo'lib chiqdi. Jami og'irligi 1 kilogram 849 gramga teng bo'lgan ushbu zahra qotilning umumiy narxi 1 milliard 900 million so'mga teng ekanligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlab tergov harakatlari davom ettirilmoqda. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida katta miqdordagi zahra qotilning tarqalishi oldi olindi. Ko'plab insonlarning hayotini zaharlaydigan sintetik giyohvandlik moddalari to'xtatib qolindi. 1 kilogram 800 gramdan ortiq sintetik giyohvandlik vositasi 19 mingdan ziyon insonni zaharlashi mumkin edi. Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi va davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida katta miqdordagi giyohvandlik vositalarining tarqalishi oldi olingan. Biz ayni damda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasidan chiqib, Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga boramiz va jarayonlarni sizlarga ko'rsatamiz. Ijodiy guruhimiz bilan Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limiga yetib keldik. Hozir tezkor tadbir tafsilotlarini bilish uchun tezkor xodim bilan suhbat o'tkazamiz. Bir gumon ostidagi shaxs kuzatuvga olingandi. Uni xatti-harakatlari har tomonlama o'rganildi. U hozirgi paytda poytaxt hududimizda zakladka, ya'ni giyohvand moddalarni yashirin yo'llar bilan mijozlarga sotib kelayotganligi to'g'risida ma'lumot olindi. Ushbu shaxs tezkor xodimlar tomonidan kuzatuvga olinib, uni xatti-harakatlari kuzatib boshlandi. Soat taxminan 18:00 yashash xonadonidan qo'lida qora sellofan paketlar bilan pastga tushib keldi. Когда я вышел из машины выкинуть мусор, быстро подъехали машины и задержали меня опера. Я добровольно согласился показать наркотические средства, которые находились у меня дома. Я сейчас хонадонига холиса иштирокида кирилиб кўздан кечирилганда гумонстаги шахсимиз хонадон шкафида бўлган тахминан 647 грамм 227 грамм синтетик, яъни моддаси ва тахминан 5 грамм giyohvand moddasini ixtiyor ravishda bizga taqdim qildi. Biz ushbu moddalarni tegishli tartibda hujjatlashtirib oldik. И я нашел в интернете онлайн-магазин, решил заработать денег. О чем очень сильно сожалею. Я клянусь, что в жизни больше никогда, просто никогда
Никогда подобным не буду заниматься. Пожалуйста, отпустите меня домой к жене. Не туда, не в тюрьму, а домой. Хочу к семье своей. Обещаю, больше никогда в жизни я этого не делаю. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur jinoyat ishida gumonlanuvchi o'zi ham giyohvandlik vositalarini iste'mol qilib kelgan. Ammo bugun nafaqat qilgan ishidan, balki iste'mol qilganidan afsusda. So'nggi pushaymon o'zingga dushman. Меня тошнит. Мне холодно одновременно и жарко. Я потею. Меня вырывает. У меня идёт понос. Ну и всё, вот это вся ломка. И меня трясёт. Колотит, крутит как-то, непонятно. Если бы я знал, что это так будет, то я бы никогда в жизни не употребил эту дрянь и грязь эту. Eslatib o'tamiz, agar sizda giyohvandlik vositalarining oldi-sotdisi bo'yicha biror-bir ma'lumot bo'lsa, Stop Narko botiga yozib yuboring. Shaxsingiz sir saqlanadi. Bu holatda ham o'zingiz ko'rib turibsiz, gumonlanuvchi o'zining afsusdaligini yig'lab-yig'lab bizga bayon qildi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda xalq bilan muloqotlar tashkil qilinmoqda. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Poytaxt tumanlarida xalq bilan muloqot o'tkazishga, ularning muammo va masalalarini hal qilishga qaratilgan ommaviy qabullar muntazam ravishda o'tkazilmoqda. Huquqni muhofaza qiluvchi organ rahbarlari joylarda aholi bilan uchrashuvlar o'tkazib, ularning muammolarini tinglashmoqda. Chilonzor tumani hokimligida o'tkazilgan ommaviy qabulda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, shahar prokuraturasi, adliya boshqarmasi va boshqa mas'ul tashkilot rahbarlari fuqarolarni qabul qildi. Ommaviy qabulga kelgan har bir shaxs aytish joizki o'z muammosiga uzil-kesil yechim izlab kelgan. Bu uchrashuvlar esa ularga masalalarni ochiq-oydin bildirishga imkon berdi. Xususan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga 57 nafar fuqarodan 63 ta murojaat kelib tushdi. 26 ta muammo qabulning o'zida yechim topdi. 27 tasining ijrosi vaqt talab etgani bois nazoratga olindi. 10 ta murojaat yuzasidan huquqiy tushuntirish berildi. Murojaatim shundan iborat ediki, amakim Sagidinov Erkinga tegishli bo'lgan DAF rusumli avtomashinasi 1 yil avval yo'qolgan edi. Qabullariga kirdim, u kishi yordam berib topib berdilar. Avvalo yurtboshimizga rahmat, xalqimizni o'ylab shuncha yengillik qilib berganlari uchun. Yurtboshimizga mindan rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Murojaatchilar turli muammolar sabab ommaviy qabulga kelishgan. Kimgadir ish kerak, yana kimdir o'z mahallasidagi muammolarni mas'ullarga bildirmoqda. Eng muhimi ommaviy qabulda hech bir murojaat chetda qolmadi. Men maktabimiz oldidagi muammolar yuzasidan murojaat qilgan edim. Mas'ullar joyiga chiqib, masalani hal qilishdi. Bolalarning maktabga xavfsiz qatnashi uchun sharoit yaratildi. Muammo hal bo'lgani uchun minnatdorchilik bildiraman. Huquqni muhofaza qiluvchi organ rahbarlarining ommaviy qabullari boshqa tumanlarda ham o'tkazilishi rejalashtirilgan. Siz UzReport TV'de navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling.